O'rtoqlar xabaringlar bor, mana gazni narxi oshibdi. Ko'rib juda xursand bo'ldik. Va bu jarimalar qolib ketmasin, jarimalarni ham narxini ko'tarish kerak. Bu ikkalasini stabilni ushlash kerak. Ras ko'tardinglar, buni ham birdan ko'taringlar. Zerikib qoldik. Ha, keyin mana ko'chadagi kameralar bor-ku, radarlar, shuni ko'rinadigan joyga qo'yibsizlar. Biz ko'rib qolyapmiz. Shuni ko'rinmaydigan joylarga, iloji bo'lsa shu odamlarning tualetining ichiga shepirin takka yashirsanglar, biz tez o'tamiz, ko'rmay qolamiz. Nima kerak? Xalqda pul ko'p. Kecha uyga borsam, ayolim o'choqqa pul yoqib yotibdi ovqat qilishga. Shuni o'rniga o'tin davlatga bersak berarmidi? Gazku o'zi yo'q uyda. Ha, mayli. Bular qolib ketmasin endi. Sizlar oshiravringlar, xalqda pul ko'p. Sizlardan nima ketdi? Kansanaylik xonalarga o'tirib oshiraverasizlar-da. Biz norozi emasmiz. Hurmatli o'sha rus siyosatchisi Jirinovskiyning bir gapi bor ekan, men bir joyda eshitib qoldim. Men o'zbeklarni qo'yday yuvosh desam, o'zbeklar baliq ekan degan ekan. Tugadi.